سلام همه گه دوسته من کنم گه خوش گردیده دوسته من بگوی کنم دوی بیدو جده همز قرلی چلیچ بولده بو چلیچ ده بزه نیست اوی کلمزه بولمزه بو چلیچمزن نامه اون یکی چپ دب نامرنه ده حاضر مثال چون تلیفونیمز کمی تکسته بزنیم اتراده و اکی ده کیم آرمزه اون یکی چپ دیمن خرخل کیم لبولشو که ارکیلن کیمه یکی ایالن کیمه شنو قبولش میکن اون یا کی چپ دیم من خیس برن تلیده و شانه کیه ده و آیا کیم لیم بوله دارد ده کود ده آیا کیم لبار کشکین آیا کیم لبار و شانه یا قشکی یازگی خم مست بارد از نه قبول کن اگر مثال چون قشکی نرسه کیم آیا قشکی قبول کیم سیز غلط بوله دی کتارم شنو قا اوین بو شنو قا کلگلی اوین بوله ده بو ویدیو مزن باشنه مستان دو لایک باسین پتکسکا و کانال کلچ باس کشن اونتمالی دوستله Hanım da videomuz başlayayım da gittik. Dostlar hazır türlü bir oyunu bize nasıl bir kelimize oyun. Kim yutkusu? Kavadan böyle yetken şart. Üşen oturup kusmayayım ben de. Sulife. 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 Yutkusu. Sen yutkus değil mi? Ha? Otur. Kimden oy? Karani dursan. خلیم دیگه آلمشتره و آلمشتر با جای لارنه ها کور میلو. آرکاراک تیگز میگن خب تیکس اینا بلب خاله ده. دست می نتان ل قایس بر. خلیم کوتا قایس بر لگنا. اورا من دماغش نمیاد. اند آیا کیم تلیده؟ اند آیا کیم؟ Jasmina qara. Qaysi biri? Yes! Urra! Yes! Agar krossovka tushganda bormi? Qani endi kiyib ko'rasan. Hozir endi kiyib ko'ramiz. Ketdik. Do'stlar, mana o'zim tanlagan obrazim mana. Hali sizga yoqdim. Jasmina, bittani tushmaganiga sen rahmat deya bo'lsa boshqa ko'ylaging bilan keldingsin. O'shada. Mana qaraydi. Krossovka bilan kiyardingmi, Jasmin? Mana tufli, ikoyni, qanaqa tanlab qo'ydi, endi hozir Nasiba tanlaydi. Aha. Do'stlar, bu kiyimimga bal berdingizlar, o'ndan nechida bal. Endi ketdim. Cool. Do'stlar, endi Nasibani kelib, bizda almashtir. Do'stlar, kiyimlar hozir almashtiraman. Shunaqa zo'r-zo'r kiyimlar bizda. Qaysi tarafni tanlaysan, Nasiba? Katta ko'ylak. O'zimdan katta-ku. Voy, men buni tanlamaganingga rahmat degan chunki unda qishim bor edi bu yerda. Buni endi keyingisiga qo'shasan hozir. Xo'p, endi qaramay tur, o'zing yum. Endi oyoq kiyim. Endi oyoq kiyim. ikkalasi ham endi kiyib ko'ramiz qani davay qani baqqot qani bu qo'yni bilan yarashibdi lekin rangini qara zo'r bo'ldi endi keyingisini ko'ramiz hozir endi do'stlar mana keldim bo'ldimi necha ball berasizlar ishlar nesbiga necha ball berasiz necha undan 100 ballmi Nasibani kiygan birinchi ko'ynagi bu
qilmang deb qo'yadi. Oyog'im qilmang. Qani Nasiba, almashtirib ol joylarini, almashtir, bilmasin. Jasmina, tanla. Qaysi taraf? Endi anaqa oyoq kiyim. Oyoq kiyim. Bay. Almashtir joylarini, almashtirib almashtirib tasha ho. To'xtab tur, Jasmin, qolmadi bu. Bo'l, tanla endi. Ana kiyim bilan. Tur kiyib ko'r endi. Yaxshi, endi kiyib ko'ram. Do'stlar, qaranglar. Bu mana hozirgi holatim. Hozir anaqa bo'ladi, nima deydi? Videoni o'chiring, oyi. Mana do'stlar, mana kiyim. Oyay. Qalle mana. Men basana ushga qiz bolalari. Ettam yaltiro. Shorti. Mana qalin narsa bilan shorti. Tag'im erkalar shortingiz, adam shortilar. Adam shortilar menga ham ko'rasizlar, adam bellari men bilan bir xil. Kim mana mana kiyimlar. Bu adami kim emas, bu akamniki, adam akamni qo'ydingan. Qarachi mana bu shunaqa. Qalle zo'rmi? Baho berib ketinglar. Undan nechchi ball qo'yasizlar? Yeng qaraylar. Borda ko'p sina bo'lib turibdi mana bu. Borda ko'p sina. Ketdi endi do'stlar, Nasibani keldi, ketdi. Do'stlar, bizda mana shunaqa ikkita kiyim bor. Bittasi mana shunaqa, bittasi mana shunaqa. Hozir bularni almashtiramiz. Bo'ldi. Nasiba. O'ng yumi chapmi? O'ng. Yaxshi. Yaxshi, mana shunaqa sarafan. Endi oyoq kiyimga ketdik, do'stlar. Mana do'stlar, mana shunaqa ikkita oyoq kiyim, hozir buni joyini almashtirishim kerak, biz buni yechib ko'rdik. Doktor. O'ng yumi chapmi? Chap. Tur endi chi. Voy. Qani yoning bilan turchi? Bu maniki o'zi. Lekin Nasibani oyog'i manikidan vobshe kichkina ekan. Voy. Zo'r turdi. Va lekin chiroyli turibdi. Jasminda qanaqa yurasan bilmayman, lekin oyoq qayib ketdi. Bu Jasminniki emas, maniki. Ana. Mana ham xuddi shunaqasi bor. Bu saniki sal pastroq deb boshlaymiz. Ha, maniki pastroq. Ana, voy, bu chiroyli turar ekan, ana Nasibaga. Za. Keyingisi mana do'stlar. Sanga bir 45 ball beramiz. Kulgililik bo'lsa. Ketdik do'stlar. Ketdik. Bo'ldimi, tayyormi Nasiba? Tayyor. Tanla. Ay, o'z yashirmay qol. Qaysi taraf? O'n? Yo'q! Nima edi? Oyimni ko'ynaklarini kiyamiz. Qani oyoq kiyim tanlaylar-chi endi? Jasmina, tanla. Qaysi biri? O'zi kelib qoldi. O'n. Yo'q, rasmiy. Bizni men. Bizni sotib kelganmiz. Jasmina. Endi hozir sizga telefon qilamiz, yana. Mana do'stlar, mana kimim? Yaxshi turdi. Oyimni ko'ynaklari menga lop-lop ekan do'stlar. Keyin o'zimni krossovkam. Krossovka bilan bu ko'ynaklar esa yarashibdi deydi. Do'stammi? Ha, Nasiba yarashibdimi? Chunki yarashgan. O'zimni ko'ra olmayapman. Oq bilan qora zo'r ketgan.
دوستان این ده بو کیم یه نیچ با خواسته اونیه باز کتی لکم بیداری اگر آش بسن خانه کتی گل نیچ بانی گلر تیار مو؟ یو هم شکته حال ده نصیبا؟ نصیبا رو بلیسا اون رو تو چه؟ بودم این دو آیاخ کیم؟ مالی که دوست دارد نصیبا رو؟ ایزی ایزی عدیل اجنا کبده کی؟ کی اقاله ده؟ یکی نصیبا خاله او انا واو بل بم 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 یو نه به کچکینا خوجایم بو قاپته ده وای چی کیتا شاپ تورن کین چپا ماسن من نا خبر من نا خبر انا بتیگا وای انا بتیگا انا بتیگینا بارو دیون میله نو دم نمیدگرم ها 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 اوشان در جانو ایچ کی رو گورن تک میتا بلسی خواهد کی ما دا خیرد فو ما نقی که با قبرستان گی بارده خیلی دادم وای زر بلده من نسی این دم من گلم دوست لک خانی تایار مسان نسی با بلده من المشتر باسم حاضر ها آنچه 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 بودم تله آه این دا آیاخ کیم دست بنده ای کیو نور رو کالده با بای دوی تله که توش دستن گیت مخصو اوغل باله اون نسه قز باله ارد داله بیان پشتی اوغل باله نکی یوشیده بیان اوغل باله نکی یوشیده اوغل باله نکی اوغل باله نکی کتی بیره خود اخشم اگم بیره خود دسته قلی ترد زور من اوشاق من که چی برسه ترلت کتی دسته من اصوغ ده کنیشنم شوخ کنده اصوغ شکران علی شهره سیزلر بلند دسمین علی شهره کتی دوسته کتی کتی دوسته این نصیبه نگل بالده من بالده قیسی برن دلیم سن نصیبه بالده تن ل نصیب بیت دستم یس خاطر واو یاد تو فری کنن کی نان نصیب کنن نصیب آیا کیم یه نه چه آیا کیم یه کشکی یا بیه چون چیلری قلم تو لام خانه آیا خیلی هنا؟ یکی رو متور سال نصیب عیق ولاده دیگه میده چرتی بلند دوسته. نه. سیو داریم. دفعه ماستم. یوری با باستی یو اسپرام و جن. زور آیا این دیگه این اخصه دوی دوی کتو این من گلم دوست ورقاسی گوت نسی با بوده ورقاسی گوت ما دیگو بوده Yes!
o'zingni kiyma. Mening eng yaxshi ko'rgan kiyimim. Hozir endi oyoq kiyim. Ha, voy. Kiyim. Tanla. Qaysi biri? Ketdik endi do'stlar. Kelishga. Yana bitta. 1 2 3. Do'stlar, mana kiyimim. Qaranglar, bo'yi uzun bo'libdi. Agar men shunda pastga tushirib olsam-chi, men bu ana ham ko'rinib qolar. Voyda, dey buni yarashgan qan to'plilar bilan shunda Ana. To'pli qo'qolar. Mam, shar yoraymi? To'pli. Davayda. Yo'q, to'xtela. Ey, mam bosib ham az qotadi. Ey, nays, voy shardi bo'ylama. Mana mana. Davay, ne bosam? Qota. Sari bosam. Ay, bos. Vay ji. Oldik tomon stolam deyu, deyu. Men o'tirib oldim oldingi safar stol oyog'iga qo'yib. Tag'irim to'r burchi bor, ko'p. O'qishda tag'irim. Imtihonga borganda. Hop, qo'lim bosolasan. Bo'ldi. Qani? Mana zo'r bo'ldi. Do'sa qarang. Ana bor ku nima edi? Raspitalska Jeki Chan. To'pli bilan bu anaqasi bosqi. Bo'ldim endi. Endi Nasibani gal oxirgisi. O'ng mi chapmi? Qaysi biri? Qaysi tarafda bizni? Ko'tar jasmin deb aro. Voy! Mana shu kiyimni kiyadi hozir. Endi oyoq kiyim qaramay tur. Qaysi biri Nasiba? O'ng yoki chap? Krasovka bilan kelsan endi. Hozir endi bundan to'g'ri tushsa bo'lmas. Переход qilamiz Nasibaga. 1 2 Mana do'stlar, Nasibaning obrazi. Birinchi kostyum ham shunga tushdi, ikkinchi kostyum ham shunga tushdi. Vau. Amaki krasovkasi qatta ekan. Sakramasdan jimgina yurgin deb shuning. Davay do'stlar, endi mana bu narsani oxirgi kiymaydi. Endi shu bilamiz videomizga yakun yasaymiz. Agar bu video yoqqan bo'lsa, like bosing, podpiska va kalokolchik bosing. Mana do'stlar